Zo'r chiqadi. Buni nomini topish ham qiziq bo'lganda. Mehmonga kelgan odam aylanib, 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 adashib, adashib yurib, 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 yurib. Bu qanaqa ahmoqona uy degan ekan. Shundan keyin nomini ahmoqona uy deb qo'ygan. Bu ahmoqona uy emas, ertakona uy ekan. Olti qavat. Juda chiroyli qilgan. Chiqarib nimachilarni ishi bunday yasaydi. O'zi yashayotgan uy ekanda bu. Bu yerda foydalan haqiqiy yashayotgan uy ekan. Dushlari kichkina kichkina ustga qilib turib ketavergan. Mozaikachalardan tashlagan ko'rk. Tepasidan tashqari ko'rinishini ko'ramiz. Tashqari vид qanday ko'rinadi. Mana yerda hovlichasi bor ekan. Tepadan qarash. Bas. 4-chi etajdamiz. Ekan yo'lakchalar qilgan bunaqa yo'lakchalardan chiqib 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 ketaverar ekan. Yasagan. Mana bu yoqda zinasi. Shunaqa. Ya страшно, zo'r-ku. Ahmoq uyda, ahmoq uyda yursin. O'rgamchakchalar chizib. Simchalardan yasab yasab qo'ygan. Mana bu yotoqxonasi ekan. Yotayotgan joy.